Sizlar uchun e'tiborlarni xohlagan kvartiramiz Elite House домida 7 qavatli binomizda ikkinchi qavatida remontlar bilan jihozlangan ikkala kvartirani sotuvga chiqdi. Xullas, Shabot yo'lida joylashgan ekan, bo'lsam, kimga qiziq bo'lsa, kelib ko'rib savdolashadi. Ozgina qaytiladi. Yana парковка lar, bo'rmoqlar ham bor ekan. Mijozda lift ham ishlab turib, ikkinchi qavatga chiqdik. Biz 7 qavatdan iborat ekan. Rustam gazaga kirishimiz, holimiz бомбокуйничер, go'roqlar katta jimlar. Berimiz mebelimiz qo'yilib o'tgan бомбокухня, bu yerda televizor zonamiz, прихожка miz, санузел da раковина, kir mashu, vannamiz bor ekan. 80lik, 100lik boylar qo'yilib o'tgan pardalarimiz ham bor ekan. Xullas, narxi ham sabab 50 ming dollar. Детский xonamiz. Bu yerda kattalar спальня, shkafimiz bor ekan chiroyli, biramiz ikkita balkon, oshxonasi ham chiroyli zo'tilgan ekan. Chek obunachilarimiz telefon qilaverasiz 88 601 70 70. Narxi 50 ming dollar. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Lokatsiya: Shabotul Elite House дома.